Hurmatli Amir Premium kuzatuvchilari, bu videoni Yo'q, olavering, bittada gapiraman. Hurmatli Amir Premium kuzatuvchilari, bu videoni o'tkazib yubormani, soatni ko'rishsizlarmi? 10 ming dollarlik vitni berib turadi. Dubaydan yaqinda o'zim chaqirtirdim. Shuni Hayit bayrami munosabati bilan mana shu bittasini Amir Premium kuzatuvchilariga shaxsan o'zim подарка qilmoqchiman. Uni kommentariyada aniqlayman. Faqat bizga obuna bo'lishinglar kerak. Kommentariyaga cheksiz do'stingni belgilab tashlani, kommentariyadan o'tkazib Hayit bayrami kuni kimgadir hadya qilib yuboraman shu soatni. Yaqinroq keling, aka. Bu soatni xususiyatlarini gapirib o'tay. Bilganlarimni, bilmaganlarim ham juda ko'p ekan. Esimda qolganlarini aytaman. Ozon chaqiradi, ism yozsa bo'ladi. Keyin zalga chiqadigan akalarimiz uchun spidometr qo'yib olib, yugurib, nima deydi, taymerlari ham bor ekan, xullas, spidometr. Foydali jihatlari juda ham ko'p ekan, ko'rib turibsizlar. Просто obuna bo'linglar, отметка qilib ketinglar. Do'stlarni kommentariyadan aniqlab, xudo xohlasa, доставка qilish kerak bo'lsa, доставка qilib jo'natib yuboramiz. Do'konimizda berish kerak bo'lsa, do'konimizga chaqirib, shaxsan o'zim beraman. Barcha Amir Premium kuzatuvchilarga omad tilab qolaman. Hayit kuni kim bilandir ko'rishamiz.